Eringiz, to'g'rirog'i, ha, erimiz meni o'zlariga nikohlab olganlar. Lekin sizga aytishga qo'rqib o'tirgan edik. Hozirgi suhbatingizdan shunga amin bo'ldimki, siz shariat amriga taslim bo'lgan jannatiy ayollardan ekansiz. Voy, sen chiqib nimalar deyapsan? Qanaqa kundosh, qanaqa ering? Ha? Kim yerga chekasan? Kim kundosh? Kim yerga Qo'yvoring. Qanaqa qo'yvoring? Kimsiz? Yo'qol ko'zimdan. Turq sovuq. Gap amali bilan bo'ladi, opagina. Hammamizni yig'ib olib, qo'shxotinlikka da'vat etdingiz. Eringizni qizg'onmanglar deb, a? O'zingiz amal qilmaydigan gapni bundan keyin gapirmang. Xo'pmi? Eringiz o'zingizga siylov. Bir sinovga yaramagan opanglar. Yashamagur. Yashamagur.